ਘਰ ਉਤਰ ਲਵੀ ਕਰ ਦਸਰ ਖਾਂ ਕੇ ਖਰੇ ਲੈ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਲੈ ਔਲ ਸ਼ੂਤਰੀ ਲੈ Ne karar hani kekani da bir yığılsan ey. Dinçliyim ozu. Barış kendi bağrına geldin. Tanrı canın sağ. Kudaya şükür sen için. İleri gitti. Ne gel sağ ay ne gel. Ha tuzu işledi işledim de var sana. Hani ki Michael Dona. O'sha ya. Ne o'sha rahbar bo'l ishlatib yotsan u. Qanaqa rahbar? Qanaqa rahbar? U yoqda seni kim rahbar qiladi? Jinnimi sanlab o'zi? Ha. O'zi shunaqa dedi-ku. Ku. Do'konlarni. Ana ularni oldi jo'rtdagi aytdim. Gap so'z qilib ketmasin deb. Bo'lmasa nima ish qilding? Ya, o, senden soruyamız. Nima iş qilding? Bo'lmasa. O, gapir, nima iş qilding? Almisoqda qolgan bir restoranda eshigini ochib yopuvchi bo'lib ishladim. Ertalabdan kechgacha. Ertalab 9 da kelaman, ochaman, yopaman. Kechqurun 9 gacha ochaman, yopaman, ochaman, yopaman eshigini. 4 yil eshigini ochib yopdim. Jalil, 4 yil, 4 yil. Ochaman, yopaman, ochaman, yopaman, ochaman, yopaman. 4 yil, 4 yil, 4 yil. Ochdim, yopdim, ochdim, yopdim. 4 yil ochaman, yopaman, ochaman, yopaman, ochaman, yopaman, ochaman, yopaman, ochaman, yopaman, ochaman, yopaman. Jalil, 4 yil. Bechora. O'zi bulbulnikida restoran, lekin 400 kishiga mo'ljallangan. Uyingda o'tir, ko'milib. Ya, ular restoranga borish kerak. Suvarakka o'xshaydi hammasi. Kiradi, chiqadi, kiradi, chiqadi. Men bo'lsam eshigini ochaman, yopaman. Ochaman, yopaman. Uyingdan ilon chiqqanmi? Bola chaqay bilan uyingda o'tir. Ey, tavba! Jalil yedilib ketdim. Tasavvur qilyapsanmi? 4 yil, 4 yil. Eshigini ko'rsam, ko'ynim ayniydigan bo'lib qolgan. Jalil, tasavvur qilyapsanmi? 4 yil, 4 yil. 4 yil, Jalil, 4 yil. Qiyni, to'r yil. Shu ishni bu yerda qilarmidiman yigitlar? Aytsam ishonmaysizlar. Eshikni ko'rsam ko'nglim aytgan bo'lib qolgan, tushunyapsizlarmi? Ko'nglim aytgan bo'lib qolgan. Mana hatto allergiya bo'lib qoldim. Eshikni dastidan. Mana qaralaring, butun badanimga toshgan. Kechasi bilan qashirib chiqaman. Dadasi haligi eshikka yopishib qolgir. Nega meni yonimda eshikni ochasan? Ikkinchi meni oldimda eshikni ochmayam, yopmayam. Yo'qol, yo'qol. Yo'qol. Sunnat, hey. Qiynalib tursam, nima qilasan? Men qara.
Ko'nglingni bo'shatib ol. Mayli, uyalma. To'yib, to'yib yig'la. Hayrdir. Do'stim, sopchilikdan 3-4 topishni o'zimi. Raylani sarayib ketdi bu qara. Yaxshi ham bormaganimsan u. Yetdim senga. Xudo bir asrabdi. Ancha qiynalibsan-da. Ega birma og'ayni. Mayli. Nima qilgan bo'lsang shu bola chaqalaring uchun qilding-ku. To'g'rimi axir? E, o'sha bola chaqani. Yo, yo, yo. Unaqa demo og'ayni. Hammamiz ham shu bola chaqamizni yurimiz axir. Mana bundan buyon o'zingni uyingdasan. Kelin qariydi, bolalar qariydi. Massaj, passaj qilib, hali tuzi bo'lib ketdi. Sog'ayni yaxshi bo'ldi. Nima deding? Bo'ldi, qani. Turamizmi? Qani. Osh, omi. Endi sunnat bizga ruxsat. O'tiribsizlar-da. Yo, sen ham damingni ol, charchagan bo'lsan. Sog' bo'lsin. Osh, ko'rgan kechirganlaring o'sha yoqda qolib ketsin. Rahmat. Bolalaringni baxtiga omon bo'lgin, do'stim. Rahmat. Dardingga shifo bersin. Qo'shqaling bilan qo'sha qaragin. To'ylar qilgan. Alloh, Alloh. Hamida, qizil karobkadagidan olib chiqing. Yo'q, yo'q, yo'q. Men qaralaring. Arzimagan narsa. Qo'pilar. Mayli, endi quruqdan quruq. Quruqdan quruq ketmadi degan. Mana u senga olgan. Bunisi senga. Bozor bosdi. Meni siylab. Bu endi haqiqiy amerikanskiy-da. Siylasin, ha. Yaxshi. Qo'q. Bu ertalab osh bor. Ha? To'g'rimi? Ha. Nega davotirasan? Ertalab osh bor deyapman. Buni oshga aytyapman. Ha, ertaga ertaga. Xo'p, xo'p, xo'p. Albatta chiqaman. Rahmat. Oshni sog'inganman, chiqaman. Xo'p, yaxshi boringlar. Salomat bo'linglar. Rahmat. Xo'p. Welcome. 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 Marhamat, marhamat. Welcome, madam, mademoiselle. I'm sorry. Welcome. Welcome, please. Welcome, please. Marhamat. Welcome, welcome. I'm sorry, please. Welcome. Marhamat. Toilet on tarafta. Marhamat. Please. I'm sorry, madam, mademoiselle. Uyingda bajarib kelsang, Madam, mademoiselle, I'm sorry. Madam, madam, I'm sorry. Welcome, welcome. Madam, mademoiselle, welcome. Hoy, o'lmasam, hoy, to'xtadim. Voy, sizga nima bo'ldi o'zi, a? Voy, ismini chiqarib oldingiz, a? Voy, yoting, dedi. Voy, yoting. Ay, nega o'rimni eshigini tegiga solasan, galvars? Nimalar deyapsiz, a? Voy, eshik nariga yo'ldaku, har doimgi joyingizda yotibsiz, dadasi. Welcome. Please, welcome. Please. Dedesi. Dedejonisi. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Men tomon bo'lganman, xotin. Men odo bo'lganman, xotin. Sob bo'lganman. Ulfatlar, ulfatlar. Aman bo'linglar. Dunyo, dunyo. Turguncha turinglar. Ulfatlar, ulfatlar. Aman bo'linglar.